2026 yilgacha Toshkent metropoliteniga 104 metro vagonlari olib kelinadi. Bu haqda Toshkent metropoliteni matbuot xizmati xabar berdi. 2023 yilda poytaxt metrosi 172 million nafar fuqaroga xizmat ko'rsatgan bo'lib, joriy yil yakunigacha bu 209 million nafar yo'lovchini tashkil etishi kutilmoqda. Toshkent metropoliteni daromadlari 2016 yildagi 63 milliard so'mdan 2023 yilda 447 million so'mni tashkil etib, o'tgan davrga nisbatan qariyb 8 barobarga ko'paydi. O'rtacha ishchi xodimlar oylik ish haqqi 2016 yilda 815 ming so'm bo'lgan bo'lsa, joriy yilda 6.2 million so'mni tashkil etadi. So'nggi 3 yilda yangi tartibdagi 29 ta harakat tarkibi xarid qilinib, 2024 yilda poyezdlar soni 65 taga yetkaziladi. Xizmat muddatini o'tib bo'lgan harakat tarkibi 21 ta. Joriy yil yakunidan boshlab 48 ta va 2025 yil davomida qo'shimcha 56 ta metro vagonlari xarid qilinishi ko'zda tutilgan. Buning natijasida tasarrufdagi harakat tarkiblarini yangilanishga hamda yo'nalishda poyezdlar oralig'i intervallarini qisqartirish belgilangan. Yangi metro vagonlari kelishiga 3 oy qolgani va yangi vagonlar kelishi bilan Chilonzor, O'zbekiston, Yunusobod va Yerusti halqa yo'li yo'nalishida vagonlar soni ortishi hamda buning hisobida oraliq intervallar 9-4 daqiqadan 2-3 daqiqaga kamaytiriladi.